Rahmat. Bor bo'linglar. Bitta qarsa chop qo'yinglar. Rahmat. Rahmat. Endi mana yosh kattalar turibdi, ustona haqiqiy muxlislar o'tiribdi. Mana akalarimiz. Ramzbek aka bitta iltimos bor. Meni shaxsan o'zimdan. Sozandalar hammamiz mana sinab ko'rdik sozandalar. Ustozning o'rnilarini hammalarni ko'rdik. Endi sozandalarni o'zlar jim turishsa jonli ovozni o'zini eshitamiz, nima deysizlar? Ozgina bo'lsa ham. Ha, ustozning xonishlarini sog'inganlar uchun. Nima deysizlar? Ustoz uzr. Qaysi qo'shiq? Ozgina xonishni o'zi. Faqat qarsaga. Yor yor sema mundanga kelar aytishamiz. Yor yor aytishamiz. Oqmalti qoramal tuyatishamiz. Yor yor aytishamiz. Ala. Maza qildinglarmi? Ko'rdinglarmi? Men ham fanatmanda o'zi. Boringlarga shukr. Endi mana hozir oramizda bir inson bor. Bu insonni hozir oldimga chaqirmasam bo'lmaydi. Mana shu kunlarga yetishiga Ramzbek akam asosiy sababchilardan birlari padari zurkonlarini taklif etsak, dadalarini keling aka endi davramizga. Faqat qarsakilar bilan. Vahobjon aka keling. Keling ota. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz muhtaram muxlislar. Bizning ustozimiz Dadaxon akam Hasanovning qo'shiqlarini ashaddiy shaydolari. Xush kelibsizlar. Bekka o'sha ustozi eng sara muxlislari yig'ilgan o'sha bir ustozning qo'shig'i bor. To'planishib bir qo'shiqni aytamiz, jam bo'lishib, yana bahor kelar bog'larga degan. Bir sizlarga bir tarixiy voqeani aytib beraman. Bir Dadaxon akaning eng bir yaxshi muxlisi shu Anjon Moskva poyezdda provodnik bo'lishlar ekan. Anjondan Toshkentga borganda Toshkentdan odam chiqibdi, bir vaqt rahmatlik Ortiqotajon chiqib qopdi. Kupayga olib kiribdi, poyez yuribdi, ansambldan "Ha, Ortiq aka, qayerga ketyapsiz?" desa, "Moskvaga gastrolga ketyapman, yaxshi choylarni quyoqdan bag'dan" Ortiq aka bitta savolim bor sizga debdi. Ha aytingiz debdi. Cha kamtarin odam ekan Ortiq aka ham. Shu yaxshi ovozingiz bor, yaxshi sozingiz bor. O'zbekistonda yaxshi ovoz bor, yaxshi sozi bor. Qo'shchilar juda ko'p. Nimaga shu Dadaxon akamdaqa xalqni dardini, armonini, orzularini, ozodligini, vatanni kuylamaysizlar debdi. Desa Ortiq aka o'ylanib ancha sukut saqlabdi-da o'ylanib aytibdi. Dadaxon akadaqa qo'shiq aytish uchun otni kallasidek, otni yuragidek yurak bo'lish kerak degan ekan. Shu bo'yicha Moskvagacha mehmon qilib olib bordim dedi. Endi haqiqatdan hit qo'shiq deydi. O'sha qayta qurish davrlarida bir hit qo'shiq bo'lgan. Hammalaring quloqlaringda bor. Men hozir sizlarga eslataman. Biz paxta qullariga ham bog' chaman kerak. Toza havo, obi havo, sog'lom tan kerak. Osmonlari charaqlagan hur vatan kerak. Mixail Gorbachov sizga nidolarim bor. Samolarni titratuvchi sadolarim bor degan. Bu jasorat, bu yurak Gorbachovdan so'ragan. Mana xurzlik zamon, mana tinchlik,
osmonlari charaqlagan, xur vatan, bog'lar, chamanlari so'ragan edi. Mana bo'ldi. O'sha niyatlar Xudo berdi. Kim paxta teriyapti? Maktab bolalari chiqardi, tashkilotlar chiqardi, o'qituvchi chiqardi, shifokor chiqardi. Sentyabr 10-dan boshlab belga paxtan ketardi shaqqa. Yo'q mana. A bunday zamonlar bo'lganmi? Bo'lmagan. Nimani sharofati bu? Bu mustaqillik, ozodlik sharofati. O'sha qo'shiqlarni kuylagan vatan, millatni fidoisi, o'zini isbot qilgan Dadaxon Hasanov mana hissasi katta. Meni o'zimni fikrimni boshqalar bilmaymanu, mustaqillik asoschisi deb bilaman ustozni. mana 32 yil bo'yapti mustaqilligimizga. Buni avaylab asrashimiz kerak. Vatan o'zimizniki. Endi men hozir ko'p gapirmay, imkoniyatdan foydalanib Ramizbeydan foydalanishimiz kerak. Shu Ramizbeydan ustozning qo'shiqlarini aytadi. Qaysidir san'atkor bir ustozning qo'shig'ini aytsa, o'ziniki demaydi, agar o'zini bilgan qo'shiqchi bo'lsa. Hammasi ustozning qo'shig'ini aytadi, havas qilib aytadi. Bir havaskor xolos. Bu qo'shiqlarni ustoz yaratgan. Har biri oltinga teng. Duru gavhar. Shuning uchun Ramizbekdan shu ustozning qo'shig'i, ustozim degan qo'shig'ini aytib bersa, uni ketidan endi bir sal bir yalla pala ham qilaylik, vatanni madhaylab Farg'ona go'zalsan. E'tiborlaring uchun hamisha yetta. Bo'ldi. Rahmat. Qarsa chop qo'yasizlar. Navbatdagi qo'shig'imiz mustaqillik oqshomlari dasturiga monand bo'ladi. Marhamat, ketdik. Haykırmasan canını, rıştaları üzülmez. Haykırmasan canını, rıştaları üzülmez. Ölmesen ve kayta tuğulmasen, yana çenge kirmesen. Ve kayta tuğulmasen, yana çenge kirmesen. Bazı çonsuz zotlarını küylep tırıl kırmasen. Bazı çonsuz zotlarını küylep tırıl kırmasen. Can bir masen yere
asıl karı Jurahon dada hollar irtibi dada hollar irtibi kuylab turu jon bergan ey amirjonlar yurtibi kuylab turu jon bergan ey amirjonlar yurtibi saharlari bunga qo'shiq oqib kelar saharlari qo'shiq oqib kelaman ohanglari bag'rimni o'tga yoqib kelaman ohanglari bag'rimni yoqib-yoqib kelaman o'tga yoqib kelaman Azizler, hurmatli nima deymiz? O'sha gap mahbublar, ustozning qo'shiqlariga mahbub bo'lgan aziz muhtaramat tinglovchilar. Shu mana shu mo'jazgina joyini ma'muriyatiga xizmat qilayotganlarga mana DJ'lar olib kelishdi. Yugurib berib xizmat qilayotgan ukalarimizga, akalarimizga, tasvirchi akalarimizga bitta qarsak chopinglar, rahmat. Boringlarga shukr. Ramaz Bey ki kaysından eşitamız endi. Endi Farg'ona güzel sen kılamız. Tohtele. Bir de şartım var fakat. Bir de şart. Koşulup ayetsek ayetamız. Bu masa yok. Ayetamız da. Hazda da. Başladık o masa. Ketti. Yaşnadır işkan Farg'ona güzelsen Farg'ona güzelsen Bağdat kuva soktaşla kızır yenge yazavar Farg'ona güzelsen Farg'ona güzelsen Çaman zar, olsun da ölüm dar, olsun da ölüm dar. Ak korhanı salkın hava ancır yedmir ki ha. Farg'ona güzel sana, Farg'ona güzel sen. Hey! Demor o şah mardan kul hanun aman ka Atlas şiirin marlanı halim getastan Farg'ona güzelsen Farg'ona güzelsen Yay pangı şarık aklı kucan dostu katırdan Yurtlar bostan Yurtlar bosmağın Altın tıl altın kolu halkı yaşar aşağın Farg'ona güzel sana Farg'ona güzel sen Raşit senge şeytan ol bana itedi dostan Farg'ona güzel sana, Farg'ona güzel sen
sen va hay bana. Türüp diken vağam sen va hay bana. Kollardaki bunağım sen va hay bana. Kollardaki bunağım sen va hay bana. Karam geçelerde va hay bana. Yandır geçen ağım sen va hay bana. Karam geçelerde va hay bana. Yandır geçen ağım sen va hay bana. Bağrımda duran savay bala. Şeminge karay savay bala. Anlasını bile savay bala. Anlasını bile savay bala. Bilesi gönle savay bala. Soyga hay bola, Samarqand soyga hay bola. Tushdi tilavsi kim hay bola. Qachonlasi bo'lar ekan hay bola. Bizga qoshi ko'zigim hay bola. Kahap inadı hay bala, arhona min kızlar hay bala ya, aşın kahap inadı hay bala. Soy uyudu Majnun tol va hay bala. Soy uyudu Majnun tol va hay bala. Tol bergini gibal va hay bala. Tol bergini gibal va hay bala. Sohim canı tuyda va hay bala. Oyna buyna tuybal va hay bala. Sohim canı tuyda va hay bala. Oyna buyna tuybal diyamara. Şakasiga gül takadı hay bala. Atijon qizlaring hay bala. Yuragingga ot yoqadı hay bala. Jom bala, bala jom bala, wahai bala, bala jom bala.